Muhtaram prezidentimizning madaniyat sohasiga qaratayotgan alohida e'tibori natijasida bugungi kunda ko'plab samarali ishlar amalga oshirilib, turli uchrashuvlar, adabiy va musiqiy kechalar hamda mahorat darslari o'tkazilayotganligi sifatli ta'lim berilishiga zamin yaratmoqda deya ayta olamiz. Ana shunday uchrashuvlardan biri bugun Andijon shahridagi 3-son bolalar musiqa va san'at maktabida muhtaram prezidentimizning O'zbekiston Respublikasida milliy madaniyatni yanada rivojlantirish konsepsiyasi tasdiqlash to'g'risidagi 2018 yil 28 noyabrdagi 38-sonli qarorining ijrosini ta'minlash maqsadida o'tkazildi. Respublika namunali maqom markazi bosh direktori professor Soyibjon Begmatov, O'zbekiston xalq hofizi Isroiljon Vahobov, O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist sozanda va xonanda Ahmadjon Dadayev, O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa va san'ati instituti dotsenti sozanda Abdurahmon Xoltajiyev o'zlarining mahorat darslarini o'tkazdilar. Ushbu mahorat darsiga Madaniyat boshqarmasi tasarrufiga qarashli barcha ta'lim muassasalari rahbarlari, o'qituvchi va o'quvchilar tashrif buyurdilar. Mahoratli ustozlar tomonidan maqom san'ati, uni ijro etgan hofizlarning hayot yo'li hamda maqom san'atini o'sib kelayotgan yosh avlodni qalbiga singdirish bo'yicha o'z tavsiya ko'nikmalarini berib o'tdi. Shundan so'ng Madaniyat boshqarmasi tomonidan tashakkurnomalar taqdim etildi. Ushbu uchrashuvdan so'ng ustozlar maktabning yutuqlari burchagi bilan tanishib, o'zlarining iliq fikrlarini bildirdilar. Bir so'z bilan aytganda, bugungi uchrashuv va mahorat darsi yanada sifatli ta'lim berilishi va kasb mahoratini yanada yuksak bo'lishiga zamin yaratishi shubhasiz.